Assalomu alaykum aziz kuzatuvchi do'stlarimiz. Sizda ham shunday holat bo'ladimi? Men bu qo'shiqni eshitsam, odam emas, farishta aytayotganday bo'ladi. Meni dunyo haqida o'ylashga majbur qiladi. O'tgan payg'ambarlar va avliyolardan shunday bir hikoya kelgan. Bir odam arslondan qochib o'zini jarlikka otganda, qiyalikda o'sgan bir daraxtga osilib qoladi. Tepasida arslon, pastga qarasa bahaybat ajdaho og'zini ochib turibdi. Kavakdan oq-qora kalamish chiqib, daraxtni kemira boshlaydi. Odam nima qilishni bilmay turganda, daraxtga yopishib turgan asalari uyasini ko'rib qoladi. Unga mahliyo bo'lib, asaldan boshqa hamma narsani unutadi. Tasavvur qiling, jar qiyaligida o'sgan daraxt dunyo, unga osilib turgan odam sizni quvib kelgan arslon jannat, og'zini ochib turgan ajdar jahannam, daraxt kemirayotgan oq-qora kalamish kun va tun, daraxtning barglari o'tkinchi hayot, asalari uyasi dunyo lazzati, daraxtning qulashi kuningiz bitgani, tushgan joyingiz abadiy olov. Hech kim sizni tanimaydi, sizni ayab ham o'tirmaydi. Sizni kimligingiz, kofir musulmonligingiz, yaxshi yomonligingiz ahamiyatsiz. Bu odamzod ustidan o'qilgan hukm. Har bir odam farzandi uchun yagona haqiqat. Odamlar bu haqiqatni ko'radimi, ko'rmaydimi, aqli yetadimi, yetmaydimi, ishonadimi, yo'qmi, farqi yo'q. Hamma uchun bir xil taqdir, bir xil falokat, vaqtinchalik lazzat, abadiy nadomat. Endi tafakkur qiling. Bu holatda birgina siz emassiz. Bir yonda otangiz, bir yonda onangiz, undan narida tog'angiz, amakingiz, xotin, bola-chaqa, do'st, dushman, kofir, musulmon, yer yuzida qancha bo'lsa, shuncha odam sizga o'xshab osilib turibdi. Har soniyada qanchasi tutday to'kilyapti. Shu bilan dunyo hayoti tugaydi. Har bir insonning kelajak hayoti esa abadiy jahannam bo'lib qoladi. Dunyo deganimiz shunday bevafo. Dunyo seni tog'angmas, soyabon bo'lgan, yo amakivachchangmas, qo'ling tutgani, otang yoki onangmas, mehribon bo'lgan, odam boshiga balo turgan bitgani. Dunyo